Mashaalloh. Birinchi ekinga ekilgan silos uchun berilgan makkajo'xori urug'imiz hozir 3 metrdan oshgan. Holati judayam go'zal. Alloh fayz barakot bersin. Xo'p. So'ta solishlari. Bitta, ikkita. 1 2 1 2 1 2 holatlari o'ta go'zal. Xo'p. Bo'yimni ko'targanimda ham mana yana shuncha tepada, Xudo xolisa Alloh fayzli barakotli qilsin. 3,5-4 metr Xudo xolisa. Yangi bozorda ekilgan. Mana ko'targanimda ham yana holatlari shunaqa. Chempion urug'larimiz nasib bo'lsa, ikkitadan so'ta solgan. Hozir bundan buyog'iga dehqon akamizga tayyorladim. Tegida namligi ham yaxshi. Bundan buyog'iga faqat nam bo'lsin dedim. Xudo xolisa urug'larimiz sifat. Alloh fayz barakot bersin.